Xabaringiz bor, viloyatimiz navbatdagi yirik xalqaro anjuman. Markaziy Osiyo jahon sivilizatsiyalari chorrahasida deb nomlangan forumga mezbonlik qilmoqda. Ushbu forum doirasida Xiva shahrida muhim madaniy tadbirlar, ilmiy konferensiyalar hamda yuqori darajadagi muloqotlar o'tkazilmoqda. Unda 46 davlatdan yuqori martabali mehmonlar, madaniyat va ilm fan sohasi vakillari hamda olimlar ishtirok etishyapti. Forumning ikkinchi kunida olimlar, Turksoy mamlakatlari madaniyat vazirlari hamda xorijiy tashkilotlar vakillari ishtirokida qator tadbirlar bo'lib o'tdi. Muxbirlarimiz xalqaro anjuman doirasida tashkillashtirilgan navbatdagi tadbirlar haqida xabar berishadi. Ushbu forum O'zbekiston nafaqat Markaziy Osiyoning balki dunyoning zamonaviy madaniy ma'rifiy markazlaridan biriga aylanib borayotganligidan darak beradi. Turli davlatlardan kelgan nufuzli mehmonlar, vazirlar, olimlar ishtirok etayotgan forum turkiy tilli xalqlarning madaniy aloqalarini mustahkamlashda muhim ahamiyatga ega. Forumning rasmiy ochilish marosimida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning anjuman ishtirokchilariga yo'llagan tabrigini O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri o'rinbosari, Turizm va sport vaziri Aziz Abduhakimov o'qib eshittirdi. Shuningdek, tadbirning nufuzli mehmonlari UNESCO'ning ijtimoiy va gumanitar fanlar bo'yicha bosh direktor o'rinbosari Gabriela Ramos, Turkiy kengashlar bosh kotibi Bagdad Amreyev hamda turli davlatlarning madaniyat vazirlari so'zga chiqib, xalqaro munosabatlarda muhim o'rin tutuvchi ushbu forumning ochilishi bilan barchani qutlashdi. Shu tarzda o'z ishini boshlagan forumning yalpi yig'ilishida Markaziy Osiyo o'rta asrlarda madaniyat va fan markazi, zamonaviy kunda an'analarning tiklanishi, Markaziy Osiyoda sayohat va turizm sohalaridagi raqobatbardoshlik, biznes turizm bozorini tiklash strategiyasi mavzularida chet ellik professorlarning ma'ruzalari tinglandi. Biz mana 2 kundan beri O'zbek Respublikasining Borvor Toshkent shahrida O'zbekistonning madaniy murosalari bo'lochoq qayra jaralun renessansning fundamenti degan temadagi Eleralık kongresi katışıp geldik. 5. kongres. Mana oşonun ulan sol keçinde bulcır gel. Bugün bulcırda borborduk Asya sivilizasyalarının aykalışı degen eleralık forumga katışı oltıravız. Albette bu forumdun Hiva'da ötüp jatışı simvoldu görünür. Antkeni bu yılkı jılda özünüzdür bilgende Hiva şaarı Türksoy uyumunun çeçimi menen Türk elderinin madani borboru olup sarılanganı. Mana uşun alkanda, keçe geçtiğin, bugün geçtiğin alkanda bütkül Özbekistan boyunca Özbekistan madani cumalığı olup öt alganda, jakşı şeken. Men oylayım bugün kugunda olup jatkan iş abdan uvağında anan azırkı prezidentinizdir Şavkat Mirziyoyev'nin Жаңы Özbekistan деген саясатынын алкагында кетип жаткан маданий мурастарды сактоо Аларды кийинки муундарга өткөрүү, калыбына келтирүү боюнча чоң иштер болуп аткан экен, бул кубанарлык көрүнүш. Бүгүн эми байыркы Хива шаарында өтүп жаткан форумда келген окумуштуулар, меймандар өздөрүнүн ойлору менен бөлүнүшүп, ошол Өзбек Республикасында маданий мурастардын, анын ичинде Хиванын маданий мурасын, Хиваны түрк элдеринин маданий борбору катары статусун дагы бир жолу бекемдеп, ошол келген максаттар өз ойлоруна жетет деген ойдобуз. Ар кандай давлаттын тараккыят баскычы авалымбар унун өтмүшү, тарыхый ривожланышы менен бевосита багланады. Өтмүшүнө канчалык чукур өргөнгөнүбүз сайын бүгүнкү мүнөсөбөтлөр табара мустахкамлыгыга амин болабыз. Марказий Азия мамлекеттери тарыхын ва бүгүнүн агарда күзөтөдүн болсок, худду шундай жараянга гувах болушубуз мүмкүн. Албатта, Наргизахан мана Марказий Азия Dünya sivilizasyonları çarahasındaki manaşı ötkezliyotken forum özünün bir ramzi manası bilen ham. Aynen mana Xivada ötkezilişi bilen ham juda katta ahamiyatga ega. Nimaga deganda mana 2500 yillik tarixga ega ko'hna Xivadagi manaşı tadbir bütün Türkiy tilli davlatlar olimlarini, ekspertlarini nafaqat ularni balki dünya hamjamiyatini o'ziga qaratyapti desek mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, UNESCO tomonidan dunyo bo'ylab 900 dan ortiq jahon madaniy merosi e'tiborga olingan. Bu ro'yxatda O'zbekistonning bir qancha moddiy va nomoddiy madaniy merosini ko'rish mumkin. Xususan, Xiva shahri hamda Lazgi raqs ham ushbu ro'yxatdan joy olgan. Forum doirasidagi tadbirning yana bir ma'ruzasi aynan shu mavzuga bag'ishlandi. Ministère de la Culture İki davlat rahbarlari uchrashuvda muzeylarda restavratsiya markazlari faoliyatini yo'lga qo'yish bo'yicha kelishilgan edi. Forumda ham Buyuk Ipak yo'lida, ya'ni Markaziy Osiyoda restavratsiya ishlarini tashkil etish bo'yicha aloqalarni o'rnatish yuzasidan bitimlar tuzishga e'tibor qaratilganidan mamnunmiz.
Forumning yalpi yig'ilishida shu va boshqa mavzular yuzasidan ma'ruzalar qilindi. E'tiborlisi, ularning har birida Markaziy Osiyo xalqlari uchun muhim bo'lgan masalalar, o'rganilishi kerak bo'lgan tarixiy, madaniy tadqiqotlar, turizm rivojiga qaratilgan loyihalar o'rin oldi. Markaziy Osiyo asrlar davomida sivilizatsiyalar chorrahasi, ya'ni bu yerda ko'plab sivilizatsiyalar, madaniyatlar, tillar, dinlar bu yerda uchrashib, to'qnashuv bo'lgan, uchrashuv bo'lgan va shu orqali ushbu mintaqa shu dunyoning eng rivojlangan mintaqalaridan bo'lgan. Albatta, hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan ilgari surilayotgan 3-chi renessans g'oyasi bilan ham bevosita bog'langan. Nimagaki bizda juda ham katta imkoniyatlarimiz bor. Bizda tarixiy nuqtai nazardan juda katta potensialimiz, salohiyatimiz bor. Ushbu salohiyatlar to'g'risida ham bugun bevosita olimlarimiz chuqur o'zlarining izlanishlari to'g'risida gapirishadi. UNESCO shafeligida prezidentimiz tashabbusi bilan o'tkazilayotgan forum turkiy tilli davlatlarning o'zaro madaniy munosabatlarida hamda ushbu xalqlarning boy tarixiy, madaniy merosini butun dunyoga yana bir bora ko'rsatishga imkon beradi. Markaziy Osiyo dunyo sivilizatsiyalari chorrahasida madaniyat forumining ikkinchi kuni tadbirlarga nihoyatda boy bo'lib o'tmoqda. Bu mana kun tartibining qanchalik tig'iz ekanligidan ham bilsa bo'ladi. Ertalabdan bu yerda demak ro'yxatga olish va ochilish marosimi taqdimotlari bo'lib o'tdi. Asosiy tadbirlar kunning ikkinchi yarmidan boshlandi. Unda demak ishtirokchilar 4 ta seksiyaga bo'lingan holda muayyan bir mavzu, bosh mavzu atrofida demak kamida 15 tadan ma'ruzani tinglaydilar va turli loyihalar bilan, taqdimotlar bilan tanishadilar. Mana biz hozir 2-chi seksiya oldida turibmiz. Bu yerda demak, Markaziy Osiyo madaniy va ilmiy merosining zamonaviy, ijtimoiy va gumanitar fanlar rivojiga qo'shgan hissasi mavzusida ilmiy anjuman o'tkazilmoqda. Kun oxiriga borib, demak, ishtirokchilar, ekspertlar, mutaxassislar yana bir joyga jam bo'lishadi va u yerda o'sha konferensiya yakunlari bo'yicha o'zaro fikrlar almashiladi va ilmiy xulosalar qilinadi. Hozircha jarayonni birgalikda kuzatamiz. Birinchi seksiyada Markaziy Osiyo merosining rivojlanishida savdo, ilmiy va amaliy almashuvlar hissasi mavzuidagi ilmiy anjuman bo'lib o'tdi. Unda Turkiya, Fransiya, Rossiya, Hindiston, O'zbekiston kabi yana ko'plab davlatlarning olimlari va mutaxassislari turli mavzularda chiqishlar qildilar. Xususan O'zbekistonda va Markaziy Osiyoda madaniy meros fenomenining saqlanishi, Markaziy Osiyo tarixiy obidalarini mustahkam qayta tiklash va iqlim o'zgarishi natijasida yuzaga keladigan muammolar, Markaziy Osiyodagi Sharq Davlat muzeyining arxeologik tadqiqotlari kabi mavzulardagi ma'ruzalar ishtirokchilarining katta qiziqishiga sabab bo'ldi. Bismillahirrahmanirrahim. First of all, I would like to thank the president. Men mana shunday ajoyib xalqaro forumni tashkil qilganliklari uchun O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga va boshqa barcha tashkilotchilarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Forumning aynan Xorazm zaminida o'tayotganligi ham men uchun quvonarli, chunki men Al-Xorazmiyning dunyo ilm fani rivojiga qo'shgan ulkan hissasini doimo qadrlayman. Agar Al-Xorazmiy bo'lmaganda IT texnologiyalarining bugungi darajasini ko'rmagan bo'lardik. O'ylaymanki, ushbu forum natijasi o'laroq barcha davlatlar olimlari yanada jipslashib, o'zaro foydali aloqalarni o'rnatadilar va jahon tamadduniga yanada sezilarli hissa qo'shadilar. Tadbirlarning tashkiliy jihatlari menga juda yoqdi. Milliy taomlar, madaniyat va san'at namunalari tashrifimiz davomida ko'tarinki kayfiyat bag'ishlamoqda. So we did a presentation today. Bugun dunyoning ko'plab davlatlaridan kelgan olimlar o'zaro samimiy suhbatlar quryapmiz. Tadbirlarda madaniy meros obyektlarini asrash borasida ko'plab foydali ma'ruzalar bo'ldi. Men oldin Shahrisabz shahrida ham bo'lgan edim. U yerda Madaniyat vazirligi bilan hamkorlikda bir qator tadbirlarda ishtirok etganmiz. O'ylaymanki, bugungi anjumandan keyin hamkorlik aloqalarimiz yanada mustahkamlanadi. Ta'kidlash joizki, Markaziy Osiyo dunyo sivilizatsiyalari chorrahasida xalqaro madaniyat forumi doirasida tashkil etilgan keng ko'lamli tadbirlar dunyoning ko'plab davlatlaridan kelgan olim va mutaxassislarning o'zaro tajriba almashish, ilmiy ma'lumotlar bilan o'rtoqlashish uchun ajoyib imkoniyatni taqdim etdi. Ikkinchi seksiya ishida taqdim etilgan O'zbekiston Islom sivilizatsiyasi markazining Markaziy Osiyo madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirishga qo'shgan hissasi mavzuidagi ma'ruza ham o'zining salmog'i va
ilmiy yondoshuvga asoslanganligi bilan ajralib turdi. Unda mamlakatimizda Islom sivilizatsiyasi markaziga asos solinish tarixi, boy ilmiy madaniy merosimizning qanchalik ahamiyatli ekanligi va markaz tomonidan 2022-2025 yillarga mo'ljallangan maqsad vazifalar xususida to'liq ma'lumotlar berib o'tildi. İslam dünyasına asosiy allamalar bizde vakiller. Gerçi poytaxt g'arbda bo'lsa ham Bag'dod. Lekin xizmat qilganlar Al-Farabi'den başlab, Beruniy'den, İbn Sina'dan başlab turib, asosan bizni vakillar xizmat qilgan. Markaziy Osiyo shunday bir sivilizatsiya markazi bo'lganki, ko'lamini Kitaydan Yevropagacha kengaytirgan. Shunday bir zamon kelarkanki, shu bugun mana shunga e'tibor O'zbekistonda alohida berila boshladi. Yangi siyosat, o'sha 5 ta harakat, yangi renessans shiorlari ana shu O'zbekistonni O'zbekiston deb aytganda Markaziy Osiyoning markaziy qalbi. Chunki qadimiy O'rta Osiyo sivilizatsiyasining markazlari Xorazm deysizmi, Farg'onami, Chashmi, Baktriyami, Sug'dmi, hammasi biz respublikada. Bu madaniyatimizning eng katta yutug'i. Buni anglab munosib darajada targ'ibot qilish biz vazifamiz. Mana shu bugungi anjuman o'tkazilyapti O'zbekistonda. Butun dunyoda olimlar kelgan. Amerika ham shu yerda, Xitoy ham shu yerda, boshqasi ham shu yerda. Ya'ni qadimiy renessansda markazi qaytadan hozir tiklanyapti. Shuni biz respublika o'z tashabbusida o'z zimmasiga olgan holda ro'yobga chiqaryapti. Bugungi Xivadagi uchrashuvda ahamiyat mana shundan iborat. Qolgan seksiyalar ishida ham ko'plab mavzulardagi dolzarb masalalar ilmiy tahlil qilinib, muammolar va yechimlar xususida so'z bordi. Ayni kunlarda butun dunyoni tashvishlantirayotgan COVID-19 pandemiyasi sharoitida Markaziy Osiyoni barqaror rivojlantirishda ijtimoiy va gumanitar fanlar orqali hamkorlik qilish va tajriba almashish masalasiga ham alohida murojaat qilindi. Bunda mintaqadagi COVID-19 pandemiyasi muammolarini bartaraf etishda O'zbekiston va Hindiston hamkorligi, iqlim inqirozining madaniy merosga ta'siri, zamonaviy qiyinchiliklar va tahdidlar sharoitida Markaziy Osiyo me'moriy merosini tiklash va saqlash kabi bir qator mavzularda ilmiy ma'ruzalar qilindi. Markaziy Osiyo dunyo sivilizatsiyalari chorahasida deb nomlangan xalqaro madaniyat forumining yana bir muhim tadbirlardan biridamiz, ya'ni ayni paytda O'zbekistonda madaniy meros bo'yicha xalqaro qo'mitaning ishga tushirilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Ta'kidlash joizki, aynan ushbu qo'mitaning asosiy yo'nalishlari sifatida moddiy madaniy meros obyektlari va UNESCO'ning umumjahon merosi ro'yxatiga kiritilgan hududlar muhofazasini kuchaytirish, aholiga munosib yashash sharoitini, turmush tarzini yaratib berish uchun tarixiy shaharlarni rivojlantirish, madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish va ulardan oqilona foydalanish jarayonida paydo bo'ladigan masalalarni, muammolarni ko'rib chiqish, madaniy meros sohasida kadrlar malakasini oshirish kabi ustuvor vazifalar belgilab olingan. Albatta, ushbu qo'mitaning tashkil etilishi nafaqat mana shu Xorazm viloyatidagi, balki Samarqand, Buxoro va boshqa tarixiy shaharlarda joylashgan qadimiy qadamjolar, asori atiqalar, ajdodlarimiz tomonidan bunyod etilgan maqbarayu masjidlar, madrasalar, qal'alarning asl holicha kelgusi avlodlarga yetkazib berilishida muhim ahamiyatga ega bo'ladi va albatta bu butun dunyo ilm ahli, ayniqsa arxeologlar, ekspertlar tomonidan munosib e'tirof etiladi. Qo'mitaning dastlabki yig'ilishida O'zbekiston Respublikasi Bosh vazir o'rinbosari, Turizm va sport vaziri Aziz Abduhakimov, sohaga doir xalqaro tashkilot vakillari, xorijiy va mahalliy ekspertlar ishtirok etishdi. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevich Mirziyoyev va UNESCO bosh direktori Adriyazuli xonimlarning bundan 2 yil avvalgi uchrashuvlari davomida ilgari surilgan bir tashabbus mavjud edi. Bu demak UNESCO bilan hamkorlikda va UNESCO'ning bir maslahat tashkilotlari bor, ikromika masulan bilan hamkorlikda xalqaro mutaxassislarni, ya'ni aynan madaniy meros sohasida yetakchi xalqaro mutaxassislarni jalb qilgan holda demak xalqaro maslahatlashuv qo'mitasini tuzish bir tashabbus ilgari surilgan edi. Qo'mitamiz shu bugundan boshlab o'z faoliyatini
boshladi va bu juda ham bizani madaniy meros sohamiz va ilm fan arxeologiya va bizdagi bor o'sha ajdodlarimizdan qolib kelayotgan obyektlarni, madaniy meros obyektlarini saqlab qolish, restavratsiya qilish, keyingi avlodga mana to'laligicha yetkazish uchun shu maqsadlar uchun juda katta bir burilish nuqta desa ham bo'ladi. Biz xivaliklar uchun, ayniqsa biz ilmiy xodimlar uchun juda quvonchli voqea. Chunki mutaxassis sifatida mana 20 yildan beri mana shu sohada ishlab kelyapman. Mana qarangki, bir bugungi imkoniyatlar darajasida muhtaram prezidentimizning biz xivaliklarga yaratayotgan bu imkoniyatlari doirasida mana shunday bir nufuzli xalqaro komitaga a'zo bo'lib va bu borada o'sha qilingan bizni hozirgacha ko'rinmay turgan ishlarimizni bugun dunyo bo'yicha mutaxassislar baho beradigan darajaga yetganimizda men o'zi hozir xursandimni cheki yo'q. Chunki mana hozir komitani kirish qismida mana xalqaro ekspertdan o'sha komitani vazifasi to'g'risida gap. Lekin allaqachon Xivadan mana shu monitoring o'tkazishga alohida metodologiya yaratganmiz. Mana Xorazm Ma'mun Akademiyasida meni quvonchim cheksiz. Bu kerak edi. Zarur edi, shart edi. Mana bugun buni dunyo miqyosiga olib chiqilayotgan, xalqaro miqyosda bu masala ko'rilayotganligini endi bahosi yo'qda. Chunki o'sha tarixiy obidaga monitoring o'tkazmasdan, unga diagnoz qo'ymasdan qanday uni davolash mumkin, qanday uni ta'minlash mumkin masalalari bor edi. Bu juda katta muammo edi. Mana bugun mana shu forum doirasida bunga nuqta qo'yildi. Tadbir davomida nafaqat moddiy balki nomoddiy madaniy meroslarni ham asl holicha saqlab qolish zarurligi alohida ta'kidlandi. Kelgusida tarixiy shaharlardagi obyektlarning ta'mirlanishi va restavratsiyasi bo'yicha mutaxassislar uchun amaliy qo'llanmalar ham tayyorlanishi aytib o'tildi. Tadbir yakunida kelgusidagi hamkorlikda olib boriladigan chora-tadbirlar rejasi kelishib olindi.